Assalomu alaykum, hurmatli teletomoshabinlar. Koronavirus infeksiyasi bo'yicha kelgan savollarga javob berishni davom ettiramiz. Bugungi kelgan savollarimizga ushbu birinchi savol: aholi juda sarosimaga tushgan. Ozgina tana harorati bo'lgan inson vahimaga bosib shifokorga murojaat qilmoqda. Kasallik xavfliligi qay darajada? Kasallik xavfliligi koronavirus infeksiyasi qar qancha shov-shuvlarga sabab bo'lmasin, 80%ida ushbu kasallik yengil va o'rta og'ir kechadi. 15%ida o'rta og'ir va og'ir bo'lgan darajasi 5%da kechadi. Shu 5% bemorlarning ham 90% keksalar bo'lib, 10% surunkali kasalliklar bilan kechayotgan bemorlardir. Koronavirus infeksiyasidan vahimaga tushish shart emas, chunki vahimaga tushgan odam depressiya holatida bo'lib, bu depressiya holati ham vahima immunitetni pasaytiradi. Immunitetni pasayishi degani bu kasal bo'lmagan insonga kasallikni yuqtirib olishi oson kechadi. Shuning uchun kasallikka qarshi immunitetni kuchaytirishda birinchi vazifa bu o'zingizni ehtiyot qilishingiz kerak va sarosimaga tushmasdan, vahimaga tushmasdan umuman bu kasallikdan qo'rqmaslik kerak. Ikkinchi savol: hozirgi davrda koronavirus asoratlaridan biri qon quyilishini oldini olish maqsadida ba'zi bemorlar uy sharoitida geparin, flimoks va hokazo dori vositalarini inyeksiya holatida olishlarini bir-biriga tavsiya bermoqdalar. Bu qanchalik to'g'ri? To'g'ri, hozirgi kunda ishonch telefonlariga ham va qo'ni-qo'shni aholi orasida kechayotgan gaplarga quloq soladigan bo'lsak, har xil dori vositalarini bir-biriga tavsiya etish urf-odat bo'lib qoldi. Lekin bu noto'g'ri narsa. Geparin va flimoks dorilari qon ivish bilan bog'liq bo'lgan jarayonlarga ta'sir etuvchi dori vositalaridir. Ushbu dori vositalarini shifokor nazorati ostida qilinishi zarurdir. Chunki bu, bilasiz, tromboemboliya va qon ivish sistemasiga ta'sir qiluvchi preparatlardan biri bo'lgani uchun laborator tahlillari natijasi ostida qilinishi bo'lgan dori vositalaridir. Shuning uchun shifokorlar tomonidan biz aholimizga murojaat etamizki, ushbu dorilarni uyda emas, shifokor nazorati ostida qilinishi zarurdir. Uchinchi savol: uyda davolash uchun tavsiya etiladigan dori vositalari aptekalarda sotiladimi? Ularni bemorlar qayerdan olishlari kerak? Hozirgi kunda hammamiz bilamiz, hammamizga ma'lum, uchastka shifokoriga chiqadigan bo'lsak, bemorlarni uy sharoitida hamda statsionar sharoitida davolanishni tavsiya etish yo'llari olib borilmoqda. Uyda davolanish uchun tavsiya etiladigan bemorlarga uchastka shifokori bemorning umumiy ahvoliga ko'ra davolash taktikasini tanlaydi va unga kerakli muolajalarni tanlaydi. Statsionar yoki uy sharoitida davolanishni tavsiya etadi. Hozirgi kunda uy sharoitida davolanish uchun tavsiya etiladigan dori vositalari davlat tomonidan bepul aholiga tarqatilmoqda. Lekin shu bilan birga ular poliklinika shifokori nazoratida ostida bo'ladilar. Ular ushbu dorilarni olishlari uchun o'zlarini hududiy poliklinikalarga murojaat etishlari zarur. Hududiy poliklinikalarga murojaat etganlaridan so'ng bemor ahvoli baholanadi hamda ushbu dorilarga muhtojmasligi tavsiya etiladi. Ushbu dorilar hukumat tomonidan bepul tarqatilmoqda. Ushbu dorilarga gidroksixloroxin, sink preparatlari, vitamin D preparatlari, vitamin C, azitromitsin, parasetamol, asetil salisil kislotasi, oksalin surtmasi kiradi. Va vrach ushbu uyda davolanuvchi bemorlarga suyuqlikni ko'proq ichish hamda ovqatlanishni to'g'ri tashkil etish va yengil jismoniy mashqlarni buyuradi. Ushbu dori vositalari Jahon sog'liqni saqlash tashkilotining tavsiyalariga hamda O'zbekistondagi olimlar, yuqori malakali mutaxassislar tomonidan necha muhokamadan so'ng bir kelishimga kelgandan so'ng ushbu dori vositalariga to'xtatilgan.
Ушбу дары воситалар, поликлиникаларды, азитромицин, паристамол кебе дары воситалары унча кымат болмаген нархта сотылады. Лекин ушбу бемарларге эсе поликлиника томондан бепул таркатылады. Хазыр ахалы, Ташкент шахра ахалысыда 75-та поликлиника болатген болсы, уларнин 11-тасы куп тармақли маркази поликлиникалар хсапланады. Бемарлар уларге хам чихшы мүмкін. Хамда хазырги кунды коронавирус инфекциясын таркалышына алдыны алыш, эпидемиологик вазиятны барқарарлаштырыш натыйжасыды 10-та коронавируске хас поликлиникалар ташкил этілген. Бемарлар ушбу поликлиникаларге чыгып, тез тиббий ярдам алышлары, хамды тавсиялар алышлары мүмкін. Коронавирус узак масафаге хава аркалы таркалышы мүмкін мү? Да, көп, жүдә көп саваллар ештамызы, нарги махалады коронавирус инфекциясы чыккан, бізні махалаге таркалышы мүмкін мү? Йоки, башка тумандан чыккан, ушбу туманге шамал аркалы, ёки кайсы йоллардыр аркалы келиши мүмкүнмү деген саволлар жүдә көп учурамакта. Йок, коронавирус инфекциясы узак масафаларге хава аркалы таркалмайды. Бу вирус асосан ютал, ёки аксирген пайтта кесал адамнинг агзидан, ёки бурнидан сачираген томчилар аркалы өтады. Бу дегени, шунинг учун оралык масафаны сақлайын дегенимиздин сабаби худди шу 1 метр, 2 метр масафаны сақлаш зарур. Ижтимоий тармоқларда тугруханага келаётган аёллардан тест топшириб келиш талаб қилинаётган ҳолатлар ҳақида маълумотлар учрамоқда. Тест натижасини бермагунча ҳомилador аёлларни тугруқ мажмуаларга қабул қилинмаяпти деган хабарларга қандай изоҳ бера оласиз? Бу нотуғри фикр. Чунки ҳар бир ҳомилador аёлга биз ёрдам кўрсатишимиз зарур. Агарда сиз ушбу ҳолатга учрасангиз, ишонч телефонларга мурожаат этишингиз мумкин. Ҳар бир тугрухона ҳомилador аёлни тест натижаларисиз қабул қилиши шарт. Ҳамда ҳозирги кунда ҳомилador аёлларга ёрдам кўрсатиш мақсадида коронавирус инфекциясига учраган ҳомилador аёллар учун ихтисослаштирилган тугрук мажмуалари ташкил этилган. Ушбу тугрук мажмуаларда ҳомилador аёллар ихтисослаштирилган ёрдамни оладилар. Ҳозирги кунда 4400 дан ортиқ уларга ўрин-жойлар ташкил этилган шифо ўринлари 210 та тугрук комплексларда ташкил этилган ва бутун республика бўйлаб. Ташкент шаҳрини ўзида эса 400 га яқин шифо ўринлари ташкил этилган. Уларда республика бўйлаб 3700 та шифокорлар ишламоқдалар. Улардан 2,5 мингтаси акушер-гинеколог ва 1200 таси неонатологлардир. Ҳозирги кунда жуда саросимага тушган ҳолатлар көп. Интернетда ҳомиладорларнинг ўлими ҳақида жуда гап көп тарқалган. Лекин ҳозирги кунда статистикага мурожаат қиладиган бўлсак, умумий аҳолини касалланиш кўрсаткичидан 0.3% ҳомилador аёллар ҳисобланадилар. Ҳамда ушбу ҳомиладорлар асосан ҳамроҳ касалликлари бор бўлган ҳомиладорлардир. Хамроҳ касалликлари бўлмаган, коронавируска учраган фақат инфекциясы билан касалланган ҳомиладорлар орасида ўлим кўрсаткичи шу даврагача Ўзбекистонда бўлмади. Шунинг учун тест натижаларисиз ҳар қандай тугрук комплексларга мурожаат этишингиз мумкин. Ўзбекистонда тугрук даврида оила аъзоларидан бири ҳомиладорга ҳамроҳлик қилишга рухсат берилган эди. Ҳозирги вақтда ҳомилador аёлда коронавирус касалиги бўлмаса ҳам, унинг эри ва унинг яқин қариндошлари тугрук даврида ҳамроҳлик қилишларига рухсат берилмаяпти. Бунинг сабаби нимада? Ҳақиқатда ҳозирги кунда эпидемиологик вазиятни барқарорлаштириш мақсадида тугрук мажмуаларга ҳамроҳлик қилиш рухсат берилмаяпти. Зеро бу нормал шароитларда мақулланса ҳам, эпидемиологик вазиятни ҳисобга олган ҳолда чекланиши керак. Ҳомиладорлик патологиясы ва туққан аёллар бўлимларига ҳам ташрифлар чекланиши лозим.
Homilador ayollarga oila a'zolari va yaqinlari bilan aloqada bo'lish uchun turli xil video aloqa vositalaridan foydalanish tavsiya etiladi. Ushbu choralar kasallik tarqalishini oldini olish maqsadida qo'llaniladi. Chunki har bir inson Har bir qarindosh urug'i homilador ayolga keladigan bo'lsa, ular inkubatsion davrini, kasallikning inkubatsion davrini kechayotgan bo'lishlari mumkin. Yoki ularda kasallikning yashirin turi kechayotgan bo'lishi mumkin. Shuning uchun epidemiologik vaziyatni barqarorlashtirish hamda kasallik tarqalishini oldini olish maqsadida homilador ayolga hozirgi kunda hamrohlik qilishga yo'l qo'yilmaydi. O'zbekistonda kasal ayollardan tug'ilgan chaqaloqlarda koronavirus infeksiyasiga tekshiruv o'tkaziladimi? Albatta o'tkaziladi. Yangi tug'ilgan chaqaloqlarda koronavirus infeksiyasi holatlari nisbatan kam qayd etildi. Barcha holatlar uchragan bo'lsa ham yengil shaklda uchradi. Shu bilan birga ayollar chaqaloqlarni parvarishlash jarayonlarida qo'llarini sovunlab, yaxshilab yuvib, niqobdan foydalanishlari zarur. Yangi tug'ilgan chaqaloqni koronavirus infeksiyasiga tekshiruvi tug'ilgandan so'ng 12-24 soat o'tgach amalga oshiriladi. Natijalarni tasdiqlash uchun takroriy test 24 soatdan keyin amalga oshiriladi. Tekshiruv uchun biomaterialar chaqaloqlardan burun halqum yoki og'iz halqumdan surtma olinadi. Agar test natijalari manfiy chiqqandan so'ng Homilador ayollarni ayolni ham holatiga qaraladi va ikkala ona va bolada manfiy chiqqandan so'ng ixtisoslashtirilgan tug'ruq kompleksidan reabilitatsiyaga o'tkazish uchun chiqariladi. Koronavirus infeksiyasiga chalingan bemorlar bepushtlikka chalinishlari mumkinmi? Albatta, bu savol ko'p yosh oilalarni qiziqtirmoqda. Koronavirus infeksiyasiga kasallangan bemorlarda bepushtlik rivojlanishi to'g'risida hali ma'lumotlar yo'q. Chunki hammamiz bilamiz, koronavirus infeksiyasi yangi kasallik hisoblanadi. Hozirgi kunda juda ko'p yo'nalishlari bo'yicha ilmiy izlanishlar olib borilmoqda. Hali bu bo'yicha statistika va ma'lumotlarga ega emasmiz. Lekin har doim Sog'liqni saqlash vazirligi Jahon sog'liqni saqlash tavsiyalari hamda ma'lumotlari asosida ish olib bormoqda va yangi ma'lumotlar asosida davolash uslublarini hamda ma'lumotlarini qo'llamoqda. Qo'shnim koronavirus kasalligi bilan kasallanganda shifokor unga uyda davolanishi uchun tavsiyalar yozib berdi. U butunlay sog'ayib ketdi. Menda ikkinchi kun tana haroratim chiqmoqda. Shu tavsiya asosida men ham davolansam bo'ladimi? Umuman bolalar va qariyalarni ham uyda davolasa bo'ladimi? Ushbu savol haqiqatda ko'p aholi orasida berilayotgan savollardan biri, chunki Telegramlarda, internet aloqalarida vrach nazorati ostidami yoki aholi orasidami? Tavsiyalar internet orqali tarqatilmoqda. Har bir kasalda koronavirusning kasal kechishi turli xil kechishi mumkin. Shunga ko'ra shifokorlar qo'ldan qo'lga o'tuvchi tavsiyalar orqali davolanishni tavsiya etmaydilar. Albatta, siz o'zingiz istiqomat qiluvchi hududdagi poliklinikaga murojaat etib, shifokor tavsiyasini olishingizni tavsiya etamiz. Chunki har bir kasallik individual kechadi. Kasallikning koronavirus kasalligining ham turlari har xil. Nafas olish tizimi kasalliklari, yuqori nafas olish tizimi kasalligiga uchrashi mumkin. Hamda uni ichak formasi ham tarqalgan. Shuning uchun barcha tavsiyalarni olib, uyda o'zingiz davolanishni tavsiya etmaymiz. Bolalar va qariyalar ham kasallik kechishiga qarab uy sharoitida davolansalar bo'ladimi? Albatta davolansalar bo'ladi. Agar kasallik yashirin hamda yengil o'tayotgan bo'lsa, davolansalar bo'ladi. Ushbu tavsiyani faqat poliklinikada vrach tavsiyasi asosida olib boriladi. Asosan qariyalarga juda ehtiyot bo'lishimiz kerak, chunki ularda o'zgarish tezda kechadi. Shuning uchun vrach nazorati hamda tavsiyasi asosida davolanishni tavsiya etamiz.
Фарзандым карантин давырда мен билан телевизорда коронавирус хақыдаги маалыматларны көріп бармоқты. Ушбу мавзу бойынша менге жуда көп саваллар бермоқты. Ёш болаларге коронавирус инфекциясы хақыда гапырып беріш шартмы? Ха, гапырып беріш шарт. Бринчидан, улар бу кесалликни олдини олиш учун нималар қилиш кереклигини тўғри англаб етишлари зарур. Икинчидан, улар ҳозирги кунда уйда ўтириб, оммавий ахборот васиталари орқали кесалликни статистикаси ҳамда ўлими ҳақида эшитадилар. Ва бу маълумотлар улар психологиясига нотўғри таъсир қилишлари мумкин. Чунки болалар буни катталарга билдирмасаларда, кесалликнинг энг ёмон оқибатидан жуда қўрқадилар. Ҳамда ўз айла азолари учун қаттиқ хавотирланадилар. Ўзларининг бувилари, ота-оналари учун жуда қаттиқ хавотирда бўладилар. Уларга ҳозирги вазиятда қўлланилиши керак бўлган профилактик ишларни тўғри амалга оширишимиз кераклигини, уйда қолиш зарурлигини ҳамда бундай вазиятда биз нафақат ўзимизни, балки оиламизга ҳам ғамхўрлик қилишимиз кераклигини ва бунда унинг ҳам ўз ҳиссаси борлигини тўғри тушунтира билишимиз керак. Хурматли телетомошабинлар, коронавирус инфекциясига қарши курашаётганимизда сизнинг сабр-тоқатлигингиз ҳамда барча тавсияларга эътибор билан қарашингиз жуда муҳимдир. Чунки ҳукумат қанчалик қилмасин, шифокорлар ва олимлар қанчалик ёрдам бермасалар, агар сиздан ёрдам бўлмаса, биз бу касалликни курашиб енга олмаймиз. Шунинг учун бирдамлик бу касалликда энг биринчи қўлланиладиган нарса. Ўзингизни эҳтиёт қилинг ва саломат бўлинг. Эътиборингиз учун раҳмат.